rasululloh sollallohu alayhi vasallam toifadan qaytar ekan Allohga duo qildi o'zining tushib qolgan mana shunday bir holatidan insonlarga bir xor bo'lganligidan hamda da'vat to'xtab qolganligi odamlar iymon keltirishidan to'xtab qolganliklaridan Allohga shikoyat qilib duo qildi duo qilib bo'lishligi bilan abdos iymonga keldi so'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam makkaga kelib makkaga kirishlikka xavotir bilan turdilar 10 yillik da'vatdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam toifaga chiqib ketar ekan qurash bundan xabardor bo'lib bu qoldi payg'ambarimizni chiqqanligidan albatta ular norozi bo'lar edi endi qaytib kirishlikka payg'ambarimiz havsorab turardiki himoya qiladigan amakisi abu tolo vafot qilganidan keyin qurashni to'g'ri kelgan odamni payg'ambarimizga ozod berishlikka o'tdi endi o'ldirib qo'yishgan qo'yishi ham hech Makka ga biror bir qurashning sayyidlarini himoyasi ostida kirishligi kerak edi payg'ambarimiz mana shunday bir qiyin tang ahvolda turganida jibril alayhissalom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasalamni oldiga keldi va aytdiki yo rasululloh olloh meni sizning oldingizga yubordi va men bilan birga tog' farishtasi keldi ya'ni tog' ishlariga mukallaf biriktirilgan farishta keldi agar xohlasangiz duo qiling buyuring toif yoki makkani ikkita toshni o'rtasiga ikkita tog'ni orasiga qorishtirib tashlaymiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga shuncha aziyat berib sahobalarni o'ldirib o'zini majnun kazzob jinni degan qurash qabilasini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir og'iz so'zi bilan yakson qilib tashlashlik imkoniyatiga ega bo'ldi odatda inson mag'lub bo'lganda mag'lubiyatiga chidashligi osonroq bo'ladi g'olib bo'lgandan keyin sabr qilishlikdan ko'ra chunki inson <laughs> mag'lub bo'lganda qo'lida hech qanday chorasi yo'q iloji yo'q bo'ynini egib rozi bo'lib qo'yaveradi kuniga endi qo'liga hukm o'tgandachi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamning har bitta qilgan ishi ummatlarga ibrat namuna payg'ambar sallallohu alayhi vssallom zaif bo'lganida ham ibrat edi kechirimli edi endi quvvat qo'liga kelgan paytda ham ibrat <laughs> bo'ldi nabiy ayim aytdilarki shuncha aziyatlarga qaramasdan Rauf rohim bo'lgan rasululloh men sabr qilaman shoyat Alloh ularning zurriyatlaridan Alloh taoloni yakka deydigan kishilarni chiqarsa. qavmining sodiqul amini bo'lgan rasulullohga alam mashaqqat azob sahobalarni qiynab o'ldirishlik o'zini kazzob majnun sehrgar deyishiga qaramasdan şey payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularni kechirdi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makka fathida işte. ham kechirgan edi Qurayshni. hammasini yig'ib turib 10 ming qo'shin bilan makkani fath qilgandan keyin endi men sizlarni nima qilaman degan ana shu kunda ham rasululloh salllohu alayhi vasallam af qilgan edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam siz bilan bizga olloh taolo aytgandek ibrat namuna bo'lgan zot sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz duo qilmadi agar duo qilganida bu shahar ahli ikkita tog'ni orasiga qorishtirib tashlangan bo'lardi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam makkaga kimningdir himoyasi ostida kirishligi kerak o'zi bilan birga borgan zayd ibn xorisani ahnas ibn shurayni oldiga ki, kirgizib undan himoya so'radi ahnas ibn shuroyq men qurash himoyasidaman qurashga qarshi himoya berolmayman dedi yana kim himoya qilishi mumkin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam suhayl ibn amirni oldiga ki, kirgizdi u ham qurashga qarshi payg'ambarimizga himoya bermasligini aytdi so'ngra payg'ambarimiz mutaim ibn adidni oldiga zayd ibn zaydorisai jo'natdi ukofir bo'lishiga qaramasdan şey payg'ambarimiz ularni ota bobolarini adashganlar deyayotganiga qaramasdan olhalarini hech narsa emas deyayotganliga qaramasdan payg'ambarimizga himoya berishlikka rozi bo'ldi chunki sharaf masalasi arablar o'rtasidagi juda bir katta narsa o'zini qurashni işte ichida qanday hurmati qanday bir sharafi borligini ko'rsatib işte, qo'yishlik maqsadida mayli muhammad kiraversin makaga u meni himoyamda de dedi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makkaga mutim ibn adiyning himoyasi ostida kirdi nabiy sollallohu alayhi vasallam mushrik bo'lishiga qaramasdan mana shu mutim ibn adiyni qilgan yaxshiligini unutmadi mana bir qancha payg'ambarimiz hayotidan misol aytib o'tamiz hozir payg'ambarimiz nonkor bo'lmaganlar birovni qilgan yaxshiligini qadrlaganlar agarchi u odam mushrik bo'lsa ham Mut'im ibn adiy yaxshilik qildi payg'ambarimiz esdan chiqarmadi keyinhalik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam badr g'azotida yengib mushriklarni asir qilib qo'ygan holatida aytdilarki agar hozir mutim tirik bo'lganida anavlarni ya'ni asrlarni so'raganida berib beriorurgad ya'ni ana shu payg'ambarimiz Makka ga kirishligiga himoyasini rozi bo'lib bergan yaxshiligini payg'ambarimiz unutmagandilar payg'ambarimiz nonko'r bo'lmaganlar agarchi aytyapmiz qaytarib mushrik bo'lgan bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam Suroqa ibn Malik abu bakr va payg'ambarimiz hijrat qilganda orqasidan quvib chiqqan edi <laughs> eshitganmiz mana tarix. payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga qaytib ketishligini aytdi u rozi bo'lib ketdi payg'ambarimiz unga xat yozib berdi omonli xat suroqadan talab qilingan bitta narsa Makka ga kirib bizni ko'rganligingni aytmaysan degani u rozi bo'lib ketgan edi uni ham shu yaxshiligini unutmagan edi makka fathidan keyin mana hunayn g'azotini musulmonlar yengganidan keyin keyin payg'ambarimiz g'olib bo'lib turgan paytda so'roqqa keldi Kenda payg'ambar sollallohu alayhi vassallam xatini ko'rib turib vafo kuni vafo kuni dedi unga yaxshilik qildi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vassallam abu Buxtori ibn hishoni ham yaxshiligini unutmagan edi abu Buxtori ibn hishom qamal yillarida abu jahlni urib qo'ygan kishi edi musulmonlarga qarshi yozilgan sahifani olib tashlashlikka harakat qilganlardan bittasi edi shu yaxshiliklarni unutmasdan payg'ambarimiz badr g'azotida bir qancha kishilarni mushriklardan bo'lgan bir qancha kishilarni o'ldirmaslikka buyurdi shularni ichida işte abul buxtiriy ibn hishon bor edi xulosa qilib aytamizki nabiy sallallohu alayhi vassallam odamgarchiligi insoniyligi birovni yaxshiligini qadrlashlik bo'lgan rasululloh llu alayhi agar aytyapmiz mushrik bo'lsa ham islom mana shunday bir zaif holatda qoldi da'vat shunday bir nochor bo'ldi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shunday tang ahvoldan chiqishlik haqida ko'p bir fikr qilardilar agar biror bir qabila islomga quvvat bo'lishlikka va'da bersa makkani tashlab ana shularni oldiga ko'chib borishlikka ham tayyor edi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu qiyin ahvolidan Alloh taolo chiqardi nusaviy jinlarni iymoni hali o'zini qabiladoshlari o'zini urug'doshlari millatdoshlari iymon keltirmayotgan paytda umuman boshqa olam bo'lgan jinlar olamidan nusaybin jinlar iymon keldi kunlarni birida nabiy sollallohu alayhi vasallam makka tashqarisiga ibodat qilish uchun chiqdilar u zot solllohu alayhi vasallam bilan abdulloh ibn masud ham bor edi ibn masud roziyallohu anhuga payg'ambarimiz men sizni chaqirmagunimcha qimirlamasdan joyingizda turing dedilarda de, namozga turib qur'on o'qishni boshladilar mana shu vaqtda nusaybin nomli qishloqni jinlari uchun o'tib ekan edi payg'ambarimiz baland ovozi bilan qur'on oyatlarini o'qir ekan ular to'xtab eshitishdi işte. bu haqida alloh taolo qur'onda bir qancha oyatlarni nozil qildi astadu billah ey muhammad eslang biz sizning oldingizda bir guruh jinlarni qur'on tinglasinlar deb yuborgan edik bas qachonki ular qur'on tilovatiga hozir bo'lishgach bir birlariga jim turinglar dedilar endi qachonki tilovat tugatilgach ular o'z qavmlari oldiga oyoqlantiruvchi bo'lgan hollarda qaytib ketdilar iymon keltirishdi işte, o'zlarini qavmini da'vat qilgani ketishdi avvallari jinlar osmonga ko'tarilishar edi samo ahli bo'lgan farishtalarni o'zaro qilayotgan suhbatlariga quloq tutishardi farishtalar lavhul mahfuz yozilgan narsalarni o'qiganlari bir biri bir bilan suhbatlashib turib ertaga olloh falonchiga mana bunday farzandi berar ekan inninga inningao ma odamga mana bu narsa ekan deb o'zaro suhbat qilib turishganini jinlar eshitishardida tushib sehrgarlarga kohin va munajimlarga aytisharedi keyin birdaniga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yuborilganlaridan keyin bu xabarni eshitishlikni iloji bo'lmay qoldi ular bu ish ya'ni tevadagi xabardan mahrum bo'lib qolganligi yerda sodir bo'lgan ish tufayli ekanligini tushundida istab yurishgan edi ana shu nusobijinlari tevadan xabardan mahrum bo'lib qolganligini sababini qidirib yurganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu joyda qur'on o'qib turgandilar, ular eshitishdi hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirishdi payg'ambarimiz pay'ambarimi alayhi vasallam namoz o'qib turganlarida jinlar to'xtab payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning atrofida ko'payishib ketdi ibn masud roziyallohu anhu aytadilarki payg'ambarimiz atrofida boshlari xuddi ko'zaga o'xshagan kishilar ko'payganligini ko'rdim deydi payg'ambarimizdan xavotirga tushib o'rnimdan turmoqchi bo'lganimda payg'ambarimiz qo'li bilan ishora qilib o'tiravering deb qo'ydilar ko'paydi ko'paydi köpeği shunday ko'payishib ketdiki payg'ambar sallallohu vasallam ko'rinmay qolishlik darajasi ko'payib ketdi alloh taolo bu haqida shunday oyatlar nozil qildi albatta qachonki ollohning bandasi ya'ni muhammad alayhissalom u zotga duo iltijo qilgan holida turganida ular ya'ni jinlar qur'onni eshitishlik maqsadida uning ustiga g'uj g'uj bo'lib yopirilishga yaqin bo'ldilar demak payg'ambarimiz qur'on o'qiyotganida jinlar shunday yopirilib kelishdi bu haqida qur'onda butun bir sura nozil bo'ldi jin surasi qul uhiya ilayya annahu minal jin faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna lan nushrika bi robbina ahada. ey muhammad ayting ay, ay, ay. menga vahiy qilindiki jinlardan bir guruhi mening qur'on tilovat qilishimni eshitib o'z qavmlariga qaytib borishgach dedilar e jinlar o'zini qavmiga aytyapti borib haqiqat bizlar haq yo'lga hidoyat qiladigan bir ajib qur'onni eshitdik va darhol unga iymon keltirdik bizlar endi parvardigorimizga hargiz biror kimsani sherik qilmasmiz albatta buyukligi yuksak bo'lgan parvardigorimiz biron juft yo farzand tutgan emasdir albatta bizlarning ichimizdagi ahmoq ya'ni iblis Alloh sha'niga u zotning xotini va bolasi bor deb nohoq so'z aytar edi albatta bizlar ins ham jin ham Alloh sha'niga hargiz yolg'on so'zlamas deb o'ylar edik ibn rahimahulloh aytadiki, jinlarda hamoqat bor insondagi aql farosat ularda yo'q ularni eng aqllisi odam bolasini o'n yasharichalik aqli bor ana shu haloqatidan ahmoqligidan Allohning nomiga ki hech kim yolg'on gapirmaydi deb ishonishgan edi mana shu xamoqatidan foydalangan ularni ichidagi aqlli bo'lgan iblis ollohni xotini bor ollohni bolasi bor ishoninglar desa ishn işe insonni alloh Allah taolo komil suratda yaratgan jinlar hargis insonlarnichlik aqlga ega bo'lgan emaslar <laughs> <laughs> albatta insdan bo'lgan ayrim kishilar jindan bo'lgan kimsalardan panoh talashib ularga yanada haddan oshishlikni muttahamlikni ziyoda qilaverdilar nima deb tushunamiz de, biror bir joyga borib to'xtamoqchi bo'lsa xilvatroq mana shu yerda egalariga mana shu yerda aziz avliyolariga deb jonni so'raydiganlar bor ana shu joyda azizlaridan egalaridan yordam so'rash bor ya'ni aytayaptiki, odamlar ba'zilari jinlardan yordam so'rab u adashgan jinlarni tug'ganini yana ziyoda qilish yboryapti ya'ni biz jinlargaela emas biz odamlar ustidan ham hojamiz xo'jayinmiz degan tug'goniga sabab bo'ldi yaxshilab bilib qo'yaylikki uniaqa azizlari avliyolari bobolari yana balo bartarlari hech narsa qilolmaydi o'n yashar bolachalik aqli bo'lmagan jinlar qanday qilib sizga foyda ziyon keltirsin agar olloh unga izn bermaydigan bo'lsa albatta ular ya'ni insonlarning kofirlari ham xuddi sizlar gumon qilganingizdek olloh hargiz biror kimsani qayta tiriltirmas deb gumon qildilar jinlar qavmini borib da'vat qilyapti odamlarni da kofirlari ham Alloh qayta tiriltirmaydi degandek bu jinlar ham shunaqa Albatta bizlar jinlar yana jinlarga aytyapti albatta bizlar farishtalarning so'zlarini o'g'rincha eshitib olish uchun osmonga taqilgan edik uning kuchli qo'riqchi farishtalari va o'g'ri jinlarga otilguvchi uchar yulduzlar bilan to'la ekanligini ko'rdik albatta bizlar ilgari osmondan ayrim joylarga farishtalarning so'zlarini o'g'rincha eshitib olish uchun o'tirib olar edik endi hozir ya'ni muhammad alayhisalom payg'ambar qilib yuborilgandan keyin esa kim ya'ni qaysi jin o'g'rincha farishtalarni so'zini eshitib olsa uni kuzatib turgan bir uchar yulduzni ko'rur tevadan xabar tushishlik to'xtagan agar birorta bir farishtani gapini jin eshitib qaytar ekan albatta bitta yulduz borib turib kuydirib tashlaydi uni bu qur'onda aytilayotgan oyatlar boshqa oyatda olloh taolo aytadi illa man istaraqa sam fa atba'uhu shihabun mubin. hijr surasi 16-18 oyatlar ma'lumki biz osmonda burjlar yaratdik va kuzatuvchilar uchun uni yulduzlar bilan bezab qo'ydik va uni osmonni barcha malun shayton jinlardan muhofaza qildik magar u jinlardan birortasi osmondagi maloakalarning biror so'zini o'g'rincha eshitib olsa bas uni ochiq uchar yulduz quvib yetar ya'ni halok qilar albatta bizlar yerdagi kishilarga Alloh tomonidan yomonlik iroda qilinganmi yoki parvardigori ularga to'g'rilikni yaxshilikni iroda qilganmi bilmasmiz jinlar g'aybni bilmaydi ish yo'llarini ochib bera olmaydi. ertaga nima bo'lishini aytib bera olmaydi agar aytib bera olganida eng zo'r yashayotgan baxshilar bo'lardi agar u baxshi jinlar orqali ertaga nima bo'lishini bilganida qarasaz o'zi eng xor o'sha baxshi bo'ladi sizni qo'lingizdagi ellik so'm oltmish so'mizga qarab turadi agar olloh saqlasin borsangiz shundan o'zi uni xorligi bilinmayaptimi sizni qo'lingizdagi pulga qarab turibdi u jinlar kelajakda aytb beolmaydi muhimi jinlar iymon keltirdi albatta bizlarning oramizda musulmonlari ham bor shuningdek oramizda yo'ldan ozganlari ham bor bas kimki musulmon bo'lsa demak ana o'shalar to'g'ri yo'lni maqsad qilib olibdilar endi yo'ldan ozganlarga kelsak bas ular jahannam uchun o'tin bo'lgan kimsalardir. ular odamlar islomni dinni qabul qilmayotgan paytda endi din islom jinlar orasida yoyila boshladi jinlar <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan qur'onni eshitib iymon keltirganlaridan keyin o'zlarini qavmiga borib quyidagi so'zlarni aytishdi jinlar borib aytishdi ey qavmimiz darhaqiqat bizlar mosodan keyin nozil qilingan o'zidan oldingi ilohiy kitoblarni tasdiq qilguvchi bo'lgan haq dinga va to'g'ri yo'lga hidoyat qiladigan bir kitobni qur'onni eshitdik ey qavmimiz Allohga da'vat qilguvchi muhammad alayhissalomning davatini qabul qilinglar va unga iymon keltiringlar shunda Alloh sizlarning gunohlaringizni mag'firat qilur va sizlarga alamli azobdan panoh berur kim Allohga da'vat qilguvchi da'vatini qabul qilmasa bas u yer yuzida biron joyga qochib qutulguvchi emasdir va uning uchun Allohdan o'zga uning azobidan qutqarguvchi do'stlar ham yo'qdir ana o'shalar ochiq zalolatdadirlar bu ish payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'nglini ko'tarishi bo'ldi 10 yil da'vat qilganda habasstonga ketganlardan tashqari bor yo'g'i 70 ta odam iymonga keldi o'n yil payg'ambarimiz kecha kunduz tinimsiz mehnat mashaqqat bilan da'vat qilsa toifdan toshbo'ron bo'lib o'zini shaharga kirishlikka botinolmay shunday bir qiyin ahvol turganida alloh taolo yengilliklarni beryapti jinlar iymon keltirishlkni boshladi agar bir odam bir yangi bir ishni boshlasa tijorat deylik ish boshida yurmaydi yursa ham sekin yuradi natijasi oz bo'ladi yo natija bo'lmaydi orqasiga ketadi agar davomiy shunday ketaversa bora bora haligi odamda bu ishiga bo'lgan umidi so'nib qoladi shu ishni işte, tashlab yuboradi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga alloh taolo taskin beryaptiki da'vatni ishi shunaqa bo'ladi da'vat albatta mashaqqatsiz bo'lmaydi albatta mana shunday bir to'g'anoqlar mashaqqatlar qiyinchiliklar bo'lishligi kerak mana shu da'vatni to'g'ri ketayotganligiga bitta dalil chunki hech qaysi payg'ambarni da'vatini xalqi shunday quchoq ochib kutib olgan emas bu avvalgi payg'ambarlardan qolgan sunnat edi muhammad layhialot vassallam u kishiga hech qaysi bir payg'ambarga berilmagan sharaf berildi u zot ikki saqalayning rasuli insonlar va jinlarga payg'ambar qilib yuborildi insoniyat tarixida bu oliy manzilat hali eshitilmagan hali hech bir anbiya va rasullarga berilmagan sharaf martaba edi yer yuzida yashagan har bitta insu jin u yahudiymi nasroniymi zardoshtlimi yoki buddistmi muhammad alayhissalom haqida eshitdimi endi iymon keltirishligi shart vojib bo'ladi nabiy sallallohu alayhi vasallam imom muslim o'zini sahihlarida keltirgan hadisda shunday deydilar muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki bu ummat orasida ya'ni insoniyat orasida men haqimda eshitgan har bir kishi u yahudiymi nasroniymi menga berilgan narsaga iymon keltirmay vafot etsa u albatta jahannam ahlidandir Bu yahudi bo'lsa ham nasroniy bo'lsa ham ollohni bita deyotgan bo'lsa ham ibodat qilayotgan bo'lsa ham lekin la ilaha illalloh muhammad rasululloh demayaptimi shu holatda o'lib ketsa u albatta jahannam ahlidandir makkaga haj qilgani kelgan kishilarni Quraysh payg'ambarimiz bilan uchrashtirmaslikka harakat qilishar xususan agar ana shu kelgan kishi o'zini qavmini sayyidlaridan bo'lsa Tufayl ibn amr ad-Dawsi, Daws qabilasining sayyidlaridan. Tufayl ibn Amr haj qilgani ekelar ekan uni Quraysh sayyidlari kutib olishida chiroyli mehmon qilishdi chiroyli bir uyga olib borib o'tkazib ovqatlantirib aytishdiki ey tufayl seni bir narsadan ogohlantirib qo'yishimiz kerak bizni oramizda muhammad ismli bir odam paydo bo'lib qolgan shunaqa bir qattiq sehr qiladi uni gapini bir marta eshitgan odam ota bolasidan aka ukasidan er xotinidan ajrab ketyapti agar sen uni gapini adashib eshitib qolsang ham sehrlanib qolasan tufaa roziyallohu anhu meni qo'rqitish qo'rqitish qo'rqitishaverdi shunday qo'rqqanimdan deydi adashib bo'lsa ham eshitib qolmay so'zini deb qulog'imga paxta tiqib oldim deydi ya'ni ko'ringki islom dinini haq so'zini eshittirmaslikka hozirgi kunda ham kofirlar ming xil bahonalarda tashviqotlarni yuritadi agar islomni o'ziga quloq qo'yib qo'yiladigan bo'lsa odamlar bilan shunday bir baxtsiy qo'yib qo'ysa islom haqligi islomda terror yo'qligi islom musulmon hech qachon birovni haqini yemasligi birovdni joniga tajovuz qilmaligi, qilmasligi ma'lum bo'ladi faqat islomni o'zini gapirdirgani qo'yib qo'yish kerak Xalqni bir lahablarni qo'ymasdan tufayli amirni ham eshitib qolmasin tarsillanib qolmasin deb turib quloqiga paxta tiqyapti bu har zamonda bo'lib kelgan bu e narsa faqat zamonga qarab turib bu fitnalar bu hiylalar ko'rinish har xil bo'ladi. musulmon biladi bular bari islomga qilnayotgan tuhumatligini lekin dindan bexabar bo'lgan odamlar musulmonlarni ko'rganda bir boshqa ko'z bilan qarayotgan hijob o'rab o'zini avratini yopganlarga nisbatan boshqacha qarash sunnatga amal qilayotganlarga bir masxara qarash bu bar tashviqotlarning natijasi Insonda tabiat shunday bo'ladiki agar uni hech kim hech tomonga og'dirmasdan hayolini bo'lmasdan har xil tashviqot yurgazmay tashab qo'ysa islomga o'z o'zidan moyil bo'lar ekan chunki islom insonni tabiatini tag tagida tabiat bilan birga yaralgan narsa tek qo'yib qo'ysa inson o'zi iloji yo'q namoz o'qiydi chunki tabiat shu tomonga tortadi yani endi ertamadan kechgacha har xil shu dinidan aynitadigan narsalar ko'pligidan dinidan chalg'ib qoladi insonlar tufayli amir adashidan qulog'imga kirib qolmasin deb qulog'imga paxta tiqib oldim deydi ertasi kuni tavof qilyapsam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam namozda turib qur'on o'qirdilar bir marta aylandi ikki marta aylandi keyin o'ziga o'zi dedi e tufay senga voy bo'lsin axir sen aqlli odam bo'lsang shoir bo'lsang farosatli odam bo'lsang o'zingni qavmingni sayidi bo'lsang bitta odamni gapini eshitib qo'ygani shunchalik qo'rqasanmi dedimda de, paxtani chiqarib tashlab turib payg'ambar alayhi alayhivasallam oldiga borib turib ey muhammad dedi <tövbe> menga gapirdi <tövbe> payg'ambarimiz sallallohu um, alayhi vassallom unga qur'on o'qib berdilar qur'onni oyatlarini eshitib bu ilohiy so'zdan ilohiy vahiydan ta'sirlanib turib shahodat kalimasini aytdi bu juda katta yutuq edi chunki mana shunday qurash iymon keltirmay turgan paytda payg'ambarimiz mana shunday tang turgan holatida davus qabilasining sayyidi iymon kelishligi bu katta bir nusrat edi katta g'alaba edi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamdan tufayli amir o'zini yurtiga qaytib borib qavmini da'vat qilishlikka ruxsat so'radi payg'ambarimiz javob berdilar shunda tufayli aytdiki yo rasululloh men qavmimni borib da'vat qilsam mendan bir belgi alomat so'rashadi duo qiling olloh menga bir belgi alomat bersin dedi payg'ambar sallallohu alayhi vassalom parvardigoro tufaylga o'zing bir belgi alomat bergin deb duo qildilar yo'lda atı ketayotib o'zini qavmiga yetay deganida peshonasidan ikkita ko'zini o'rtasidan bir nur chiqib qoldi bu karomat edi ayg'ambar lalayhivalmning duosining sharofati edi tufayl qo'rqib ketdi parvardigor dedi peshonamdanemas agar bunday nur bilan borsam qavmimdagilar tufayl ota bobolarimni dinidan qaytibdi shuning uchun oli halar xudolarimiz uni balolabdi deyishmasin bu yerdan emas dedi alloh taolo qo'lidagi qamchisini uchiga tushirib qo'ydi nurni bordi qavmini davat qildi oilasidagilar iymon keltirdi lekin ko'pchilik islomni qabul qilmadi nabiy salllohu alayhi vassallamni oldiga abu xurayra roziyallohu anhu bilan qaytib keldi abu hurayra roziyallohu anhu davus qabilasidan mana shunday ulug' sahoba juda ko'p hadislarni rivoyat qilgan sahoba tuai amrning da'vati sababidan iymonga kelgan edi bu ikkisi qaytib kelishdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qavmini iymon keltirmayotganligi o'jarlik qilayotganligidan shikoyat qilganida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tahorat olib qo'llarini ko'kka ko'tarib duo qilib qoldilar shunda tufal qo'rqib ketdi ey qavmim tugadi qavmim deordi shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamlloh parvardgor davsni hidoyat qilgin davsni hidoyat qilgin deb duo qildilar abu xurayro qoldi endi payg'ambar sallallohu alayhivsallomi oldida qoldi ana baxtli odamlar payg'ambarimizni xizmatida bo'ldi bu, bu kishi qavmiga qaytib ketar ekan payg'ambarimiz qavmingizga yumshoqlik bilan muloyimlik bilan da'vat qiling dedilar tufayl qavmini davat qildi payg'ambarimiz madinaga hijrat qilib badr uhud xandoq g'azotlaridan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haybarni fath qilib turganlarida Tufayl ibn Amr daus qabilasidan haqiqiy musulmonlar bo'lgan 80 ta oilani payg'ambar sallalohu alyhi vslami oldia etalb bordi.